Kimsanov ikkilanib qolgandek bir zum xayolga toldi. Boshini xiyol yonga solintirib turishi g'ashimga tegdi. Nega u bilan gaplashyapman? Dedim ichimda. Kelib-kelib shu nusxaga suyanyapmanmi? Fikrimni to'g'ri ma'noda tushunishingizni istardim, dedi u. Bularning barisi eringizning o'yini bo'lib chiqishi mumkin. Aytmoqchimanki, u o'lmagan. Xususan, bolalaringiz ham. Eringiz avval o'zining, keyin bolalarining soxta o'limini uyushtirib, qayerdadir yashirinib yurgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Bu nimaga kerak unga? Baqirib yubordim. O'ch olishi uchun. O'ch kimdan? Sizdan. Qaniydi shunday bo'lib chiqsa, u hech qachon mendan o'ch olmaydi. Biz bir-birimizni yaxshi ko'rardik, hurmat qilardik. Hamma narsamiz bor edi. Balki u tukun sochinchilikning qadriga yetsin deb qaltis o'yinga qo'l urgandir. Qiziqmisiz? Bitta men kuyyapmanmi? Onasi, opalari, axir qon bosimi oshib, bir ortasi rostdan o'lib qolsa, o'yinidan o't chiqadi-ku. Qisqasi, miyamni achitib yubordingiz. Boring, boshqa kelmay. Ketaman Sharifa Suyunovna. Faqat sizga asosiy maslahatim sabr qiling. Shoshilmang. Hammasi siz o'ylagandan boshqacha bo'lib chiqadi. Hech qachon umidsizlikka tushmang. Ko'p kitob o'qiganingiz, nazariya bilan yashaganingiz ko'rinib turibdi. Sizga uch so'zdan iborat tilsimli gapni aytmay ketaman. Tushundim. Aslida marhumlar emas, siz o'yin o'ynamoqchisiz. Uch so'zdan iborat tilsimli gap emish. Jo'nang. Jinni chalish ilmiy ishlaringizni qiling. Oxirgi vaqtda odamlarning turfa xil basharalarini niqobsiz ko'rish peshonamga yozilgan ekan. Qayoqqa ham qochardim. Uzr, men marhumlar demadim. Erim ham, bolalarim ham tirik ekan. Qani ular? O'zimni tutolmay qichqirdim. Nega siz ham meni pichoqsiz so'yasiz? Ular o'lgan ekan, murdalari qani? Dedi Kimsanov. Bu men uchun qarama-qarshi o'y-xayollar iskanjasida bosh og'riq kun edi. Yo'qotganlaringdan yo'qotmaganlaring, kelgan maktublardan kelmagani yurakni kuydirgan, mazkur kuydirgidan esa hech qayerga qochib qutulib bo'lmaydigan rasvo odamlarni boshimdan kechirardim. Shifoxonadan chiqqanimda uyimda meni bir dunyo g'alva kutib turardi. Onam va akamlar bizni uyga ko'chirtirib ketishga urinar, qaynonam hovlini sotmaysan, bolamning chirog'i o'chmasin deb g'avg'o ko'tarar. Qizim butkul odamov bo'lib qolgandi. Vaqt o'tgan sayin psixiatr aytgan taxminni ko'proq o'ylardim. Hammasi o'yin. Ering ham, bolalaring ham tirik, deb shivirlardi xonamning qorong'u burchaklaridagi ko'rinmas sharpalar. Hammasi o'yin bo'lsa, dedim bir kuni o'zimga. Bu qachon tugaydi? O'yin degan ermakning boshi va oxiri bor. Muhimi, unda haqiqiy qurbonlar bo'lmaydi. Demak, o'sha tabib erimni soxta o'limga tayyorlagan. Kechasi kelib go'rdan qazib olganda, ikkovi menga navbatdagi konvertni yuborishgan. Qavos yigitlar yordamida o'g'limni cho'ktirib yuborishgan. Tegirmon navbati bilan degan maqol bor. O'yin ssenariysi bo'yicha Behruzjonning gali kelib turgandi. Morddan egasiz bolaning ulugini topganda, ulugini uyimga tashlagan. So'ngra o't qo'yishgan. O'z uyiga o't qo'yish oson emas, lekin bu o'yin jonli chiqishi kerak. Hech bo'lmasa uyning ikkita xonasi yonishi lozim edi. Hozir bolalarim dadasi bilan mazza qilib o'ynab o'tiribdi. Men bu yoqda o'zimni o'zim yeb esimdan og'ib qoldim. Hammasi meni tentak deb o'ylayapti. Iye, militsiyani ishontirishim uchun hali Behruzning ham qabrini ochtiramanmi? Kunarmikan anavi kampir sholar. Negadir kulgim qistadi. Tentaklarcha kula boshladim. Ishon bobolarni, mulla bobolarni aytmaysizmi? Eh, rosa janjal bo'ladi-da. Butun elga tomosha. Olchinbek ham kelsa kerak. Voh, Olchinbekni o'ylab tilimni tishladim. Sochlarimni changallab ko'zlarimni yumdim-da, boshimni devorga urdim. Uraverdim. Kim gursillatyapti? Qaynim ovoz berib kirib keldi. Keldi-yu menga yopishdi. Yanga, yangajon, nima qilyapsiz? O'zim ham bilmagan holda boshimni yorishimga sal qolgan edi. Yong'indan vayron bo'lgan ikkita xonada ustalar ishlayotgandi. Ular ham yordamga shoshilishdi. O'zimni har tomonga otardim.
hiç idrot qila olmasdim. Axiri charchadim. Ertalab ko'zguga boqdim u o'zimni tanimadim. Shumi Sharifa Suyunovna degan mudira ayol. Shumi kechagina baxtmand oila bekasi bo'lib yurgan, to'ylar qilgan, Nexiyada yurgan badavlat yosh xotin. Axir bu abgor bo'lgan gadoy sifat telba beva-ku. Hatto ayol zotidan ekanini ham bir qarashda sezib bo'lmaydi. Hovliga chiqdim. Ustalarning ko'zini shamg'alat qilib, ketmon yoki belkurak topmoqchi edim bo'lmadi. Menga ko'zlari tushgan zahoti baloni ko'rgandek hech diqqat e'tiborlaridan qochirmadilar. Darvozadan chiqqan ham edimki, qaynim izimdan kelib, devor tagida kuymalanaverdi. Poylayapsizmi? Yanga, og'ir damlarda bir-birimizni tushunib, agar og'ir damlarda bir-birimizni tushunib ish tutganimizda motam üstüge motam bo'lmasdi, deb qo'yib berdim va ko'chaning o'rtasiga chiqdim. Qayoqqa yanga, qayting orqangizga, ergashdi qaynim. Baraka topgur, odamlarning e'tiborini menga qaratmang. Ko'rmayapsizmi, do'konga ketyapman. Sovun olib kelaman. Niginaning kiyimlarini yuvishim kerak. O'zim boraman. Indamasam hojatga ham kuzatib qo'yasizmi? Ja, aqldan o'zgan desangiz qattiq yanglishasiz. Xudoga shukr, soppa-sog'man. U bezrayib qarab qoldi. Rahmat dedim-da, do'kon sari shoshildim. Qaynim hech qurmasa uzoqdan kuzatib turishini bilardim. Shu bois reja tuzdim. Qachonlardir do'kon ichkarisiga kirganimda, orqa eshigi borligini ko'rgandim. O'sha yerdan qochib chiqishim, qishlog'imizga biron taksi yollashim mumkin edi. Qabriston qorovulxonasida go'rkovning yer qazish asboblari saqlanardi. Oradan yarim soat o'tar o'tmas, tutzor yaqinida taksidan tushdim. Suv yoqalab ketaverdim. Keyin tutzorni tikka kesib o'tgandim. Hech adashmasdan qabristondan chiqdim. Darvoza nargi tomonda qolgan. Hozir shunisi yaxshi. Sim to'siqni oshib o'tish har holda qiyin emas. Qishlog'imiz qabristoni uchun tekis yer tanlanmagan edi. Ikki tomoni do'nglik. Bahorda tizzaga urgan o'tlar sap-sariq qovjirab yotardi. Go'rlar oralab qorovulxona tomon yurdim. Xiyol engashib yugurayotganimni kimdir ko'rsa hushidan ketarmidi? Qabristonda chopib yurgan ayolni kim ko'rgan axir? Kutganimdek, qorovulxonada biron zog' yo'q edi. Sim bog'lab qo'yilgan eski eshikni ochdim. Qo'l cho'sa yetkulik joyda ketmon turgan ekan. Oldim u ortga qaytdim. Mavloning qabriga yetgunimcha ikki marta kimlarningdir mozorini panalashga to'g'ri keldi. Bir bola bor ovozda Maryachka degan qo'shiq aytib o'tdi. Yana kimdir daydi echkisini baland ovozda eshakka mingazib so'kdi. Tavba, shunaqasi ham bo'larkanda. Mavloning do'ppaygan mozori meni kutib yotgan edi. Ko'zimga hech narsa ko'rinmay qoldi. Barcha shubha yo gumonlarga nuqta qo'yish qasdida "O'zing kechir, Xudoyim", deb ketmon urdim. Chanqagan qora tuproq ekan. Vishillagandek chang ko'tarildi. Men telba ayol o'z erimning qabrini buzmoqda edim. Ketmonni tortib olish, havoga ko'tarish borgan sari qiyinlashardi. To'kilaverib bir tutam bo'lib qolgan sochim yuz ko'zimga tushib battar xalaqt berardi. Qora terga botib ketganimga hayron edim. Nega odamlar yaqinlarini go'rga qo'yayotganda terlashmaydi-yu, mozorni ochayotib terga botishadi? Degan telba xayol miyamda charx urar, haydasam da ketmasdi. Axiri bo'lmadi. Kechir meni, Mavlon, deb ho'ngrab yig'lab yubordim. Biroz o'tirganimdan so'ng yana qazishga kirishdim. Hammasi o'yin bo'lib chiqishiga umid qilardim. Hozir qabrni ochaman-u, lahatda murda yo'qligini ko'rib butun dunyoga jar solaman. Ketmonim gursillab tushaverdi. Do'ppaygan mozordan ajralgan tuproqlarni oyoqlarim ostiga otaverdi. Oh, agar lahat bo'm-bo'sh bo'lib chiqsa-mi? Quvonchdan qanday qichqirib yuborishimni tasavvur qildim. Yuragim baxtga bardosh bera olarmikan? Qazib bo'lasan, u qabrga yiqilasan, dedi ichki bir ovoz. Ering bilan qo'sh mozor bo'lasan. Kim kafolat berdi senga Mavlon tirik deb? Qochib qol. Fursat borida qabristondan ket. Ey espast ayol, qayerda ekanimni dam anglab, dam anglamay go'rga ketmon solaverdim. Bir payt ortimda nimadir shitirlagandek bo'ldi.
ketmonni tuproqqa botirgan ko'yi taxtadek qotdim. Shitirlash takrorlandi. Xosiyatsiz tonglarning birida qabristonda uyg'ongan kimsa misoli qalt-qalt titrab, ming azob bilan o'girildim va ikki qadam narida bir odamni ko'rdim.